hamma voqea onam tushimga kirib bobomdan meros bo'lib qolgan haqiqat choyi to'g'risida aytib berganlardan keyin boshlangan edi. Oyi? Oyi dema meni. Voy. Oyi, nima yomonlik qildim sizga? Lolani taqdiriga nega yengil qarayapsan? Qizini baxtli qilish, baxtsiz qilish o'zingni qo'lingda-ku. Oyi. Ayting. Nima qilay? Hammasini bajaraman. Yerto'lada sen yotgan beshi bor. Shu beshini boshida kichkina xurjun osilgan. Xurjunni ichida buvayimdan qolgan quruq choy bor. Shuni kim damlab ichsa, haqiqatni, faqat haqiqatni gapiradi. Haqiqatni, faqat va faqat haqiqatni. Ana undan keyin bo'lib o'tgan voqealarni aytmasam ham bo'laveradi. O'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. Yaxshimisan, xotin? Voy. Otdayman. Stashkan tegida nima? Shag'aldi bo'ylaysizmi, aka? Axlat. Muncha oyog'im bosuyasiz, bosuyasiz. Man o'zi kalman. Man kal. Agarchi biror zo'r narsa olmoqchi bo'lsam, siz ishdan kelishingiz shunday munjallab turamanda boshim qattiq o'ylab yotib olaman. Sizchi? Luqmasiz. Siz super mega luxs. Siz kelin qilishimning sababi boy. Qanaqa sababi boy ekan? Qizimni qadrdon do'stim Shokirni o'g'liga, o'sha siz bilgan soxta mantyorga uzatdik. To'ylar muborak, raka o'ylab to'yona bo'lsin. Mehr oqibat, orzu havas bilan katta to'y qildik. Do'stim Shokirga ham haqqini qaytarib berdim. Hozir dangalama uchastkasi tagida yangi Malibu'si bor. To'ydan keyin va'daga vafo qilib, shaxsiy korxonamni kiyovimga rasmiylashtirib berdim. Xodimlar ishga qabul qilishdi, tanish bilishiga umuman yo'l qo'ymay deb rosa tayinladim. Kiyovim bo'lsa, "Xo'p bo'ladi, dadajon," deb javob berdi. Qorovul bo'lib ishga kirganingizdan beri qachon biron marta o'z vaqtida ishga kelgansiz, tog'a? Aybim qariga bo. Qarigan bo'lsangiz ishlamang. Voy. Odamam o'z tog'asiga shunaqa baqiradimi? Uyatamasmi? Siz jim o'tiring, amma. Siz bilan alohida gaplashamiz. Xo'jayin. Sekinroq. Hech bo'lmasa yoshlarni hurmat qiling. Oyi Ziyona nomi. Men sizga damasi firmaning ishlarini bajarish uchun olib berganman. Epodrom bilan qo'yliqqa odam tashish uchun emas. Voy. Menga qarang. Bo'sh paytda tirichilik qilsa nima qilibdi? Yoqmay qolsin. Sizga yaxshida, xola. Uyingiz qo'yliqda. Xohlagan payt kelib olasiz, ishdan ketib olasiz, nabiralaringizni bog'chadan olasiz. Sal chegira bo'lsin, boshliq. Siz jim o'tiring, pochcha. Kuyov bo'lsiz, mana ammamga kuyovsiz, menga emas. Namuncha ammaladinga. Menga qarang, kuyovjon, xafa bo'lmang. Bugun ozgina kayfiyati yo'qda. Endi Zokirjon, masalani ikkinchi tomoni ham bor-da. Hech bo'lmasa siz jim o'tiring, quda buva. Amakimni qizini kelin qilganingiz uchun ham tishimni tishimga qo'yib chidab kelyapman. Tushundingizmi?
Hozir. Bir daqiqa. Uzr. Bosh hisobchimiz qo'ng'iroq qilyaptilar. O, amaki. Odamga qattiq gapirma deb senga necha marta aytganman? Xo'p. Xo'p. Uzr, quda buva. Uzr. Ko'rib turganingizdek, kim men aytganlarni siz bajarib, tanish bilishlikka umuman yo'l qo'yganing. To'ydan keyin xotinim bor e'tiborini Turkiyaga qatnaydigan qo'shni xotinga qaratdi. Qayerniki? Turkiyaniki. Tozaman, toza. Men esa hayhot deb qo'nimda yolg'iz bir o'zim suvga tushgan mushukdek cho'payib qolaverdim. Xullas, siz aytgan hamma firmalar bilan gaplashib ko'rdim. Aha. Hujjatlari joyida. Ular bilan ishlagan firmalarni ham ko'rib chiqdim. Xullas, toza firmaga o'xshayapti. Xo'sh, o'sha firmangiz oxirgi oyda qancha transport qilgan ekan? Transport emas, eksport. Eksport. Tushunmadim, sportga nima aloqasi bor? Undan keyin yangi chiqqan mahsulotlarning ko'krak nishoni tekshirildimi? Ko'krak nishoni emas, sifat belgisi. Ha, sifat belgisi. Undan keyin taklifnomalarni qayta ko'rib chiqish kerak. Taklifnoma emas. Nima unda? Shartnoma. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan assalom? Yomon. Ye, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yana bugun kech kelasmi? Ishdan chiqib boraman-da, go'zalim. Voy, ishli to'qiz. Meni o'ylamasangiz ham hech bo'lmasa tug'ilajak farzandimizni o'ylasangiz bo'lardi. Nima bo'ldi unga, tinchlikmi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Lekin yana bugun qovuni olib kelmasangiz, yo burni puchuq, yo qulog'i chuchvaraga o'xshab tug'ilishi mumkin. E? Unda xuddi o'zingga o'xshab tug'ilarkanda. Agar yana bugun qovuni olib kelmasangiz, uyga kirib bo'psiz. Sen hadib qovun yeyurmang, xo'pmi? Tam bolamiz qovunga o'xshab qolmasin. Mayli, o'xshasa otasiga o'xshabdi-da. Vay, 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 vay. Pukullashini qara. Qaramagan sanladi. Ko'rdingmi? Stashkani ti polni musor. Assalomu alaykum Murat amaki. Va alaykum assalom. Akisalaring yo'talib kelmaysanlarmi? O'ta kam yorvordilaringku. Rosa yo'taldi, eshitmadingiz? Qattiqroq yo'talish kerak edi. Amaki, ana u choyingizdan ozgina berib turing. Qaysi choydan, qozim lozimlar? Gapirtiradigan choydan. Nima qilasizlar gapirtiradigan choyni? Dadam kech keladigan bo'lib qoldilar. Oylikni ham mazasi yo'q. Shunga oyim ozgincha gapirtiradigan choydan olib chiqinglar debdilar. Oyini choy ichirishdan boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Dadang kech kelayotgan bo'lsa, sirlarni boqaman deb itdek ishlayotgandir. Oyligini mazasi yo'q bo'lsa, ko'chada qas havolasi bordir, bolam. Bo'lar bo'lmasga choy ichiraveradimi? Bor ishingni qillaring. Xo'p, hay. Issiq-issiq kiyimlaringni kiyib olgin, xo'pmi? Og'ir narsa ko'tarmagin. Ha, to'yib-to'yib ovqatla, bo'ptimi? Nima? Qaynana? Qaynanayni qo'yaver, gapiraveradi. Sen xo'p-xo'p degin-u, bilib ishingni qilgin. Bo'ptimi? Ha, menga qara. Dadang chiqib qolsalar-chi hozir? Yana gap eshitdimi? Ha, qaryaptilar shekilli, sal ezma bo'lib qolganlar. Ha, voy bitta gap. Ushlab olsalar, sayraganlari. Chol bo'lib qoptilar dadang, chol. Yana qizingga telefon qildingmi? Yo'q, haligi nafasim qaytdi. Toza havodan kislorod olay deb turdim. Ha, toza havodagin? Ha, toza havoda. Hamma aytadi-yu, kislorod ko'p bo'ladi deb. Shunga buni qara-ya. Yoshim 60 ga chiqib, telefonning go'shagidan kislorod chiqishini endi eshitdim men. Qiz
qizingga hadib telefon qilib urmagin. Nimaga tushunmaysan? Axir qaynanasini oldi uyaltirib qo'yasan qizimmi? Endi nima qipti? Onasman-ku. Indamagan sari hadidan oshib ketyapti qaynanasi ham. Homilador demasa. Erta endi tug'adi demasa. Ertalab suv azoy etmasdan uyg'otib oladi. Keyin yarim kechagacha uxlatmaydi. Ikki marta qozon ostirganni mayli. Voy. Somsa qildiradimi? Tort pishirtiradimi? Qizim shuri ishxonadonga kelib bo'lib tushgandan beri bir ro'shnolik ko'rmadi. Mayli bo'pti. Nafas aloqa. To'yib-to'yib. O'zingiz nafas oling. Xo'pmi? Kislorodku. To'yib-to'yib nafas oling. Xotinimni qo'yishga qo'yayman-u. Lekin qizimni o'zim ham juda sog'inganman. Xotin, qizingga telefon qilib ber. Men ham bir gaplashay. Qizingga telefon qilib ber. Siz ham sog'inar ekansiz-ku? Yana menga telefon qilmadingiz. Voy. Alo. Alo. Assalomu alaykum, kim bu? Va alaykum assalom. Qaynisin soldi. Kechirasiz, adashib qolmiz degin. Kechirasinim. Adashib qopmanda. Hech qisi yo'q, kelin chaqirib bering. Ha, xo'p. Mayli, mayli, rahmat. Kelayi. O, kelayi. Labay shoyroxon, Xudoxonam, adashib qopdilar. Alo, oyi, tinchlikmi? Hozirgina gaplashdik-ku. Tinchlik, ne nima? Dadang gaplashmoqchilar, dadang. Bersang-chi. Obbo. Alo. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qizim yaxshimisan? Rahmat, yaxshiman, dadajon. Tuzumisan? Odamni sog'intirib bording-ku, jon qizim. Voy dadajon, men ham sizni juda ham sog'inganman. Menga qolsa har kuni uyga borardim. Lekin bilasiz-ku, qaynonam bir juda ham. Alo. Alo. Uzilib qoldimi? Lola? Alo. Ha? Kim bilan gaplashyapsiz, kelin poshsha? Oyjon, adashib tushib qolishibdi. O'zi yaxshi eshitilmayapti. Shunaqa deng. Alo. O'zichi? Alo qizim. Siz ham bu xonadonga shu adashib tushib qolganmisiz deyman-da. Bu yoqqa bering. Alo. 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 Kim bu? Qaynanasi. Alo. Ha, bu do'kon. Bitta xotin telefon qo'yib so'ragan edi. Mana gaplashing. Ma. Alo, eshitaman, gapiring. Haligi tarakanga qarshi dori kerak emasmi? Menga qarang. Mabodo sizlarda telefonda ko'p gaplashadigan kelinlarga qarshi dori yo'qmi? Yo'q, unaqa dori yo'q. Lekin bizada kelinlarga kun bermaydigan qaynonalarga qarshi dori bor. O'zi sen bilan qudayni dodamni choylardan ichirib bitta xonaga qamab qo'yish kerak. Ana undan keyin bir soatdan keyin ochib tomosha qilardik. Na senda, na qudayda bir tola sochiga qolmasdi. O'tirishini qara buni. Qachon odam bo'lasan? Sendan so'rayapman. O'rgildim sendagi zo'ravondan. Ha, dadasi nima bo'ldi? Tinchlikmi, tinchlik emasmi? Mana bu mushtim zo'ringdan so'ra. Ettash bu yoqqa. Voy vole. Hay ko'zingga nima qildi? Burnini qarang. Qo'lingni nimaga boylab olding? He, nimaga bo'lardi? Yana o'sha eski ishini qiyiribdi buning. Xudoyim, ha. Qayerda? O'qishini stadionida. Mahalla oqsoqoli qo'ng'iroq qilib qoldi. Borsam
100 ta bola bu yo tomonda, 150 ta boshqa tomonda. O'rtada o'g'ling bir qorachadan kelgan ozg'in bola bilan yuzini yuzga mana bunday qilib olib, men tushunmadimmi? Bolalaring mana bolalarimga sakirab tashlabdimmi? Atak suqqa tortvaraman u. Deydi. Atak men ham senga podarka emasman u, boru. Iya. Men ham bir marta borgan edim. Kulma. Borganmış. Seni orqangda bir yaxshi gap eshitamanmi, o'zi yo'qmi? Ha? Qachongacha, qachongacha? Ha, maktabda eshitib kelardim. Endi hech tishli yo'q ekan deb o'zi buydi. Qachon odam bo'lasan o'zisan, ha? Qachon odam bo'lasan? Bir og'iz gapirishni bilmaysan. Qo'mrayib turaverasan. Ichimdagi qoptim. Menga qara onasi. Meni shu erka toyingdan boshqa tashvishim yo'qmi? Ha, ko'chada ishim boshimni oshyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi? Voy. Azordan zo'r chiqdim, ha? Hey. Ha? Hammasiga sen aybdorsan. Voy. Qovun ko'tarib yurgandan ko'ra ukangni yoningga olganingda mana shu mushlashib yurmagan bo'lardi. Dada, men bunga necha marta aytdim? Key yonimga dedim, yordam beraman ukam dedim. O'z biznesingni tashkil qil dedim. A bo'lmasa qo'lidan yetaklab olib bormayman. O, kun fu panda. Ey, eshitdim mana. Ertadan boshlab akaning yoniga borasan. Tushundingmi? Tushundingmi? Tushundingmi deyapman senga. Yaxshi. Otdan tushsa ham egardan tushmaydilar. Ovqating bormi? Yura qoling. Qonim ham ochib ketdi. Lola? Ko'zingni ochmay tur. Bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lmadi. Bo'ldimi? Yo'q. Och. Ta-da! Quvunku. Voy. Beri. To'xtab tur, mana. Rahmat jonim, olib kelmaysiz deb o'ylagandim. Bilasan-ku, Arslon izdan, Zokir so'zidan qaytmaydi jonim. Rahmat. Ay. Qale. Zo'r, oling siz ham yeying. Voy, juda shirin ekan. Ona yig'lar, ona. Ona yig'lar. Ona u. Hafiz. Xo'p. Xotinchingizga ayting. Ovqat sussinlar. Ovqatlanaylik. Ha, keyin o'tirib hammamiz yeymiz o'sha qovun o'lgiri. Kalla joydami seni? Avval ovqat suzmaysanmi? Nima balo, qovun ko'rmaganmisan? Shapillatib yeyishingni qara. Men senga 1000 marta aytganman. Nima olib kelsam ham avval onaga ber. Ona yesin. Ana undan keyin ona yesin. Ana undan keyin ona yesin. Ana undan keyin biz yesa yarashadi. To'g'rimi ayjon? O'zi seni tomi ketib qolishini bilganimda uylantirmas edim. Ovqatsiz aqo. Qoyin yaxshi-ku. Lekin choyi beramikinlar? Bitta-bitta kiyolarsiz-ku. Sizga bermasalar, kimga beradilar? To'g'ri. Zokirjon, juda yaxshi qilibsiz-da. Shu odam zerikib, nima qilishini bilmay o'tirganda to'satdan lop etib kirib kelishingizga bormandi. Bo'lmasa mana hayhot hovlida oyizga kelamiz, zerikib o'tirgan edik, nima qilishni bilmay.
Kelgani juda ham yaxshi bo'ldi. Mana shunaqa tez-tez kelib turing. Sizni bo'xoningizda oyingiz yaxshilab osh damlaydi. Suhbatlashib o'tiramiz. Ha. Qani? Men ham har kuni kirib o'tay deyman-u. Ish ko'payib ketadi, dada. Ha, endi hamma ishimizni tortib olib qo'yganingizdan keyin ishingiz ko'payadi-da. Hazil. Qo'ydan iching. Bu qaysi choy? O'sha bobomdan qolgan gapirtiradigan choy. Oling iching. Ha? Ey, hazillashdim. Oddiy 95, ichavering. Yo, ichmayman. Ko'k choyga allergiyam bor. Shunaqami? Ha, siz ichmasangiz ana Botirjon ichadi. Oling. Yo, bu ham ichmaydi. Bu bolaligidan choy yomon ko'radi. Ha? Agar choy ichsa nima bo'lardi? Ko'yni aynib qaytib qolishmi? Shunaqami? Ha, unda ichmay qo'ya qoling. Bo'lmasa ko'yningiz aynib hamma yoqni qayt qilib, ha? İçme. Ey şovazlar. Şu çayını menge berip koyak hani? Kaç çayı? Şu? Gepirtire diyen çayı de. Nege? Ukem. Çay biznesimle şugurlanmak için. Ha. Bilasız. Bozorda rekabet kette. Agar siz bergan choyni qo'shib, aralashtirib sotsa, bozor chaqqon bo'lib ketarmidi deyman-da, a? To'g'rimi? To'g'ri. O'zingizga ham mushtorsin bo'lardi. Tasavvur qiling, hamma gapiryapti. Faqat rostini gapiryapti. Bironta yolg'on yo'q. Zo'r-ku? A? Zo'r. Qoya. Lekin juda ajoyib qoya. Yaxshi qoya. Lekin buning iloji yo'q. Nega yo'q? Chunki suvga oqizib yuborganman choyga. Nega oqizib yuborasiz? To'ydan oldin odamlar to'y paytida choy qidirib qolib, shu choydan ichib qo'ysmasin degan maqsadda suvga oqizib yuborgandim. Yo'di? Yo'q. Yaxshi. Yo bo'lsa yo'da. Alo. Alo. Ha, men keldim. Yaxshi. Lola, nima qilsang qil, lekin choyni undirmasdan qaytma, tushundingmi? O'tiraman. Men dadam nerichni juda ham yaxshi bilaman. Aha. Meni bemalol yomonlik yurgan. Voy, o'yim chiqdi, sizga o'zim qilaman, xo'p. Bo'pti. Lola? Voy, qizim. O'zingmisan? Menman, o'yjon. Menman. Menga qara, qizim, rangingda rang yo'q, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yo'mis bilan urushib qoldim. Hey, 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 nimaga o'ylayapsizlar? Tinchlikmi? Ha, qizim. Nimaga? Yo'da qizingizning hayoti buzilib ketay deb turgan bo'lsa, siz yon boshlab choy ichib yotishingizni qarang dadasi. Nima qildingsan? Yoshlar o'z shunaqa bo'ladi. Urushadi, yarashadi. Bir kishi uyda tursin qizing. Keyin kuyovini o'zi uchib keladi. Dadajon, oyijon, kechiringlar deb o'zi uni olib ketadi. Voy, dadasi? Yo, yuzi kelishini kutib o'tiraveramizmi? O'shani berib qo'ying dadasi. Tamom va salom. U kalla varam. Kuyoving choyi nima qilishini bilasanmi? Butun O'zbekistonga tarqatib sotmoqchi-yu. Sotsa nima qildi? Yaxshi-ku, zo'r bo'ladi-yu dadasi sotsa. A, foydasi ham bizga ham berib turaman dedi. U kalla varam. Sen qizingni o'ylayotganing yo'q. Sen o'sha kuyoving beradigan 3-4 so'm pulni o'ylayapsan.
choyni olib chiqib hammaga sotsa, ko'chada hamma faqat rost gapirsa, hech kim yolg'on gapirmasa, bilasanmi nima bo'ladi? Dadasi, qizining ahvolini ko'rdingizmi? Bir-bir dumab qoldi ko'zi. Rahmingiz kelmaydimi? Oh. Ha. Sir. Ha. Oyim bilan dadam ichkarida gaplashyapti. Aha, senchi? Menmi? Men hushimdan ketib qoldim. Mazam yo'q, yotib qoldim. Keyinchi? Alo. Nima bo'ldi? Kimmi? Alo. Voy, nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Nima bo'ldi, o qizim? Mebellaringni olib ketyaptilar. Voy. Voy dod. Voy dod. Voy dod. Voy dod, voy yuragim. Mebellaringni olib ketdi. Voy, voy, voy. Mullamalaringga. Voy dadasim, voy, o'sha choy berib yuborsangiz bo'lmaydimi? Yuragim azasi. Opa, sigirlar boshlandi. Bor, ko'rlaring, o'zing kelib qolasanlar. Men choyni qayerdaligini juda ham yaxshi bilaman. Bilsangiz, o bering, men qaytib ketay. To'xtab tur. Dadang uxlasin. Keyin o beraman. Sen o'zi futbolga qatnashib yurarding. Boksga qanaqa o'tib ketding? Shunaqa o'q qoldi. Boks ham jaqoylatayotganing yo'q lekin. Qani, qo'lqopingni berchi. Nimaga? Haqiqiy zarbani qanaqa bo'lishini aka qirg'ay senga ko'rsatib qo'yadi. Ber, ber, ber. Teskari kiyos. O'rgatma, o'zim bilaman. Ber bunisini. Taq. Ha, o'rgan. Aka. Tuzumisiz aka? Ha? Yaxshimisiz deyman? O. Bitta bitta gapirlaringni. Dadang uxlayaptilar. Echim. Menga qara. Men hozir yerto'laga tushib, anu gapirtiradigan choyni mana bu choyga almashtirib qo'yaman. Sen tashqarida poyloqchilik qilasan. Agar dadang mabodo uyg'onib qolgudek bo'lsalar, meni chaqirasan, tushundingmi? Xo'p bo'ladi, hoja, xo'p bo'ladi. Tushun. Buni qaragina. Uydaligizda jaman gapirsam jittilab turardingiz-ku. Endi xo'p bo'ladi bo'lib qoptimi? Qaynanangda urib ketdik. Mana o'sha choy. Choy bo'lmay xarbalo bo'l. Sen debchi? Anu qizim hayot ana mana bo'lib turibdi. Endi bu piyaqa, bu piyaqa.
Oye, oye, çıkayım tizro. Dedem çıkayıp dile. Bolin. Vay, oye. Vay, Lola? Ha, dede. Ne makliyapsan? Yarım keçesi. Hovli sprey yapman. İşin cöyden mi keçesi saat 2'de hovli sprey de mi? Şimdi dede, saat 2'de spırmasam boş kişilerin gülgür müyüm ben? Kirliliği de şuna kadar dede can. Bar kriyat, bu senin kaynetenin uyumu bu? Bar kriyat. Urgenim kogen mi? Bar dedim senge. Hop dede. Shokir bilan gaplashmasam bo'lmaydi. Bunaqada qizimni jinni qilib qo'ydi bular. Podvalda chiroq yonib qopti-yu. O'chirib chiqa qolay o'zim. Bela o'ramaganda bo'lana. Ana. Ana bo'ldi. Bobongizni o'zlari ham endi bu choyni farqiga bora olmaydilar. Vay, vay juru, vay, vay, endi nima qilaman? Vay, vay, o'zim uchun aql domlam ich boradilar-yu. Nima qilsam ekan-da? Vay, endi nima qilaman-a? Vay, vay, vay! Sekin, sekin, aka. Sekinroq. Sekin. To'g'riga. To'g'riga, to'g'riga, aka. Voy. Hay, nima bo'ldi, bolam? Voy, o. Nomun chodan ko'p. Uyimizda xudoy bo'ldimi? Ha? Sallarda so'rayapman. Yo'q, aka, yuring, yuring. Aha. Yuring. Nima qilib yotibsan bu yerda? Dadasi tepa juda ham ishib ketdi miyey. Shunga yerto'limiz degin ekan, joy solib yotib oldim. Dadasi? Sizga ham joy solib beraymi? Turvaningdan menga joy solib beramish. Joy solib beramish. Nima bo'lgan senlarga o'zi? Bitten yarım keçesi kovlu sıpırsan. Bitten iskete yapman da podolga çünkü yuatsan. Doğrusuna ait. Menden buram buruna seni yaşlı yapsalar mı? Yuh dadası. Ha? Kuzumge kara kuzumge. Doğrusunu yetsem dadası. Doğrusunu yetsem. Hoş. Çenemezsen yapar. Çünkü... Rahmat yoningiz kiribdilar. Sizni tushizgaya? Xo'sh. Nima dedilar onam? Turing, o'rningizdan Lobarxon. Tepada isib ketdingiz. Eringizni yolg'iz tashlaydi. Podruga tushib, muzdekkina maza qilib yoting dedilarmi? Yo'q. Yo'q. Unaqa demadilar. O'g'limga ayting. Qizimning hayotini buzmasin. Men ham, dadasi ham. Minda mir g'ozimiz. Anu gapirtiradigan choyni kuyovga bersin dedilar. Shunaqa dedilarmi? Bo'lmasam sen borib qizingni oldiga chiqib yotgin. Ertaga ikkalangni Qobilqoraga borib bir o'qib tashlayman. Oborasizmi? Oboraman. Xo'p. Hayriyat. Şu yette iken. Bunu bir kitap koymasam, bu yetteki çoğuna alıp bir balonun başlıydı. Naksam iken.
Yo'talsalaring bo'lasanlarmi? Qozim lozim. Bir soatdan beri yo'talyapmiz. Bizni hech kim eshitayotgani yo'q. Ey, qatoroq yo'talish kerak edi. Nima qilib yursalar yarim kechasi? Adam hali ham kelganlari yo'q, oyim yig'lab o'tiribdilar. O'sha choyingizdan bera qoling, amaki. Dadamga ertalab ichirib ko'ramiz. Shuni bersam qutulamanmi senlardan? Ha? Qo'lingni och. Kela emas, bitting. Ma. O'zing chiqib qo'ymang, xo'pmi? Xo'p. To'kmasdan olib bor. Xo'p. Toba. Odamlarga nima bo'lgan o'zi? Hammaga choy kerak. Uf, buni yo'qotmasam bo'lmadi. Hey. Sen bolaga nima balo bo'lgan, ha? Kechqurun ana qopni urasan. Ertalab sakroq sakraysan. Kunduzi bilan bezorlik qilasan. Undan ko'ra foydaliroq ish qilsang bo'lmaydimi, bola? Xavotir olma. Akangga bitta idea berib qo'yganman. O'xshasa, men ham katta biznesmen bo'lib ketaman. Voy, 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 voy. Iloya, ilovanda. O'sha biznesingizga yurishib, bezorlikni tashlagin, bolam. Amin. Allohu akbar. Ana, duoingiz qabul bo'ldi. Ha, kelin poshsha. Oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Dadangiz yaxshi ekanlarmi? Yaxshilar. Faqat sal qon bosimlari ko'tarilib ketibdi-da. Qon bosim bizda ham bor. Mana yuribmiz-ku. Hech narsa bo'lmasdi. O'lmagan biz jonimiz ekanda. Bo'lmagan bizani jonimiz ekanda. Otajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega baqirasa? Odamni qo'rqitardi-ku. Voy. Yuzingizga nima qildi? Yuzimgami? Kecha esim bo'lmasa? Jo'qani. Mana. Voy. O'zimizni 95 ku bu? Ichini almashtirib qo'yganmiz. Ha? Aniqmi? Aniq 100% o'sha choy. O'sha choy? Ma. Vadamak. İçib ko'rasan. Voy, men ichib ko'raman. Yo'q, o'zingiz iching. Voy. Sen damlab kevurgim? Ani musidan zo'r getiramiz. Kecha yiqigan esizim? Javob beradi hali. Voy damla. Mayli, men kiyimimni almashtirib chiqay, keyin damlab kelaman. Aha, hop. Kelin poshsha. Choyni damlab. O'zingizni uyingizga olib kirib ketyapsiz. Yo'q-jon, choyni yoqib bering. Ko'k choyda. Siz qora choy ichasiz-ku? Ha, men ichmasam dadangiz ichadi ko'k choyni. Yoqib bering choyni. Undan ko'ra siz eringizga qarang. Sochini qo'llab ko'ziga bosing. Rasvo bo'ldi. Dunyoning eng katta hayvonot bog'idan qochib ketgan zaharli kobra mana 30 yildirki hamon topilgani yo'q. Ha, uka. Uni qidirishda davom etayotgan ilon qidiruvchi. Ha, choy quyib o'tiribdi bittasi. Qizlaringizning oldida juda yaxshi hazil bo'ldi-da, a? Bizga G'ofurov Hamza alohida xabar. Kirib darsingizni qiling. Tur, keling, tur. Ilon qidiruvchi Jo'rabek Ro'zmetov sizlarni hayvonot bog'ida kutmoqda. Agar topilsa, hazillashyapman o'lasi. Jo'rabek Ro'zmetov, nega qizlaringga jahl qilasan? Olib kelishingizni so'rab qo'ying.
Nima gap aka o'zi? Tinchlikmi? Tinchlik? O'zim shunchaki. Aka-uka bir piyola choy ichib gaplashib o'tiraylik dedim-da. Gap bor, gap. Yaxshi o'tiribsizlarmi? E? Jo'g'ani? Oyjon, ob qo'yib, ob kirib ketdilar. Ne berasan? Berganim yo'q, o'zlari qo'limdan ob qo'ydilar. Oyim ko'k choy ichmasdilar-yu? O'zlari emas ekan, dadajonga ekan. Dadam? Choydan ichin. Ye, ko'k choy mi? Ha. Ha bu har safar o'zingni o'ylab keliningga qora choy damlatarding. Bu safar men o'ylab qopsammi? Tinchlikmi? Ha. Bana. Pul kerakmi deyman? Ha, yo, dadasi. Endi siz sog'ligingizni o'ylab ko'k choy damladim-da. Ha. Unda eshit onasi. Men ham doim seni o'ylayman. Uyda ham. Ko'chada ham. Ishxonada ham. Yursam ham, tursam ham. Xayolimda doim o'zing onasi. Undan keyin. Shu shartda uylanmasammikin onasi? Nima? Yoshroqga uylanmasammikan deyman. Nima deysan? Hazırlashyapsizmi? Ha? Sizga kimni ko'zi tushtirgan ekan demoqchimisan? Ey, bizni ham yaxshi ko'radiganlar bor. Ha? Ha bilsang, ey, osmondagi oy meni oldimda xijolat bilib qo'ysang. Mana ishxonamizdagi buxaltirimiz Nastya. Ey, meni ko'rsa ko'zi yonib ketadi. Nostlanib meni yonimga keladi-da. Chekiraka. Здрасте. Как дела? Мен ам бош кемейман деген. Ха? Настенька? Джонни Дэн? Ха, юрипсіз мидер келап деп? Кашым ғақ қоямен. Орқа бараттан сұруштырсам, ері ікіде боласы білен ташап, Россия кетіп орыпты. Ламеті. Қаранге. Оның үстіге квартирада тұрамыш. Shu erta-perta og'iz sop ko'rmoqchiman, xotin. Nima deysan? Pul bo'lsa bor. Ustirxona li uya bersam ekan. Tegi bitta mashina. Rozi bo'lar? Yo'q demasa kerak? Yo'q demaydi. Balki sovchilikka ham borarman. Esin joydami seni? Ha, Nastyaga. Ha, xotinim o'lib ketgan deganman u. Voy, kiyo bola. Shuni aytarkan-da. Xotinni yo'g'idasina. Yersak. Erkakni bordasina. Tushunmadim. Endi hali pulis ko'payib. Yo'q. Xotin oladigan bo'lib qoldingizmi? Shuntirroq gapiradi. O'zingni bos, xotin. O'zingni bos. O'zingni bos. Nima qilyapsan? Dadam ichgan bo'tsali choyi. Nima bo'ladi endi? Bilmadim. To'xtang dadam. Yaxshi likov keldi. Voy. Dadam. Oy, oy. 25 yildan beri. O'zingni bos. Yostiqqa bosh qo'yib. Bo'l, bo'l. Boringizni oshirdim, yomoningizni yashirdim. Nima bo'ldi o'zi? Rahmatingiz shumi? Hayronman, qayerdan biling? Televizor ko'rib yotuvdim. Onay uxlab yotuvdi. Alaklab bir nimalarni gapirgandek bo'ldi. Uyqusirayapti deb o'ylab o'yladim men. Ha. Birdan o'rnidan shartta turib, qayoqdagi gaplarni gapirib, janjal ko'tarsa bo'ladimi? Oy, yolg'on gapirmang. Oy, yolg'on gapir. Oy, nima deysan endi? Dada. Oy, nima deyotganingiz? Qarasalaringchi, qarasang. A, gapiring. Siz aytgan gaplarni bolalaringiz ham eshitsin. Gapiring. Dada? Choydan ichganmiding? Ha. Aha.
tunalli. Oye. Boya men tashqariga chiqqandim. Rostdan siz uxlab yotibdingiz. Dadam televizor ko'rib o'tirgan ekanlar. Rostdanmi? Ha, oyjon, rostdanam. Boya men choyingizdan xabar olaman deb kirgandim. Dadam haqiqatan televizor ko'rib yotgan ekanlar. Siz uxlab yotibdingiz. Uxlab yotibdingiz. Menda ham bir-bir siraqi bo'lib turadi. Tushimda alaqtirab bir nimalar deyman-deki, ertalabgacha kelinlik bilan urush chiqaman. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Xuddi shunaqa. Nega bunaqa qilmasam? Sizga o'xshagan ekanman-da. Voy. Men unda shuncha gaplarni qayerdan eshitdim? Bolalar oldida sharmanda qilding-a? Dadasi. Qo'ying endi xafa bo'lmang. Choyda iching. Ichmasiz, ichmang. Unda o'zim ichaman. Oyjon! Voy o'lmasam. Ha? Ha, ayit qovdimi nima balo? Bu choy ichmin. Nimaga? Bu choyga rostini aytsam, bu choyga. Ha, nima bo'ldi bu choyga? Boya damlayotganimda pasha tushib ketdi. Nima? Ha. Hali men pasha tushgan choy ichdimmi? Yo'y. Hazirlashdim, aldadim. Pasha tushmagan edi. Ha, nima tushdi bo'lmasa? Voy, chigirtka tushib ketdi. Mana to'la sichqon taja bor, mana kelin. Dadasi. Voy. Yetdi, o'tiramay keting. Boring. Choyni chayib, boshqatdan damlab keling. Xo'p. Uf. Aka, anu ish nima bo'ldi? Keli choy olib keldi. Rostdanmi? Dada o'zi choyda aytib, oyimga hamma sirlarni aytib qo'ydim shekilli. Tabriklayman, biznesmen, vesol! Choy oldingmi? Mana. Ya. Ukam. Endi hamma gapiradi. Har doim o'zingiz ishingizni menga qildirmoqchi bo'lasiz. Xafa bo'lmang, Lazzaga. Ha? Odam ko'rmaganmisizlar? Endi ko'rganmiz-u. Ha? Bunaqasini emas-da. Mana o'chilik qilguncha. Xonamga yuring. Sizda gap bor. Nazokatxon? Labi. Hozir ham sizga choy beradi. Xo'p, bo'ladi. O'sha choydan sizga damlab kirasiz. Tushundingizmi? Mayli. Pochchamiz bugun bir gapirsinlar, ha? Ha? Yuring. Oy. Yaxshimisiz, Botirjon? Bugun ko'rinishingiz juda ham ajoyib. Kostyumlaringiz o'zingizga yarashibdi. Soch turmagingiz ham chakkimas bugun. Kecha Telegramdan rosa SMS yozdim. Umuman javob bermadingiz. Glavniyda turgan rasmimni ham rosa o'zgartirdim. E'tibor bermadingiz. Qiz bolani kuttirish yaxshi emas lekin.
siz mana choydan damlang. Keyin kelamiz, bir piyola choy ustida mazza qilib gaplashamiz. Voy. Rostami? Hozir. Bir daqiqa. Mana endi gapirasan. Yoshlik. Yoshlik bizni tashlab ketadi. Kalboshimizni qashlab ketadi. Toba, choshikdasanmikin, ha? Omadim kelmadi sevgi bobida. Assalomu alaykum Murod amaki. Va alaykum assalom. Kirishdan oldin yo'talib kiradi. Qozim nozimlar? Bergan choyingiz gapirtirmas ekan-ku. Oddiy ko'k choy ekan. Qanaqasi oddiy ko'k choy bo'ladi? Adamga ichirib ko'rdi, baribir hech narsa gapirmadilar. Voy, yana ichirlaring. Besh choyni ichirdi. Ta'sir qilmadi. Rostanmi? Ha? İçmem bu çayı. Ne ki? İç. Gel bak, kim ayı tamam. Ahırı geçe. Ay dadası. Bu ballar kim? Ha? Ha? Tanimadingmi? Bular qo'shimizning bolalari. Kozim, Nozim. Oxirgi paytda jaq qo'shimizning bolalari atrofingizda o'ralashadigan bo'lib qoptimi? A? Iya, nima deganing bu xotin? Nima deganimish? O'z sezib yuribman. Oyoq olishlaringiz o'zgarib qolgan. Qariga cho'g'imni shu ham bormidi mani borishimdi. Onasini ham olib kelaling. To'y qilib kutib olaman. Kozim Nozimlar. Bor, oyinga aytlaring, choyi yaxshilab achchiqini damlasin. Choy o'z kuchida ekan degin. Sur. Voy. Voy toba. Men oldimda onasiga gap aytvoryapsizmi? A? Bir umr. Senga hech narsa bo'lgani yo'q. Sen faqat bobomdan qolgan choyni ichib ko'rding. Men buni borib almashtirib kelay. Yana tag'im o'zim bilmay ichib qo'yib. Bular bu narsalarni boysa o'tirmang. Buni dada jonisi. Qo'rqoq oldin mush ko'tarar deydi. Men sizlarni oilangizni biram hurmat qilaman. Ering bo'lsa mana akizlade. Mana sizdek bo'lsa de, Botirjon. Orzuyimdagi shahzodani. Xuddi sizdek tasavvur qilaman. Pul topib baql topmaganlar. Qo'limdan hech vaqo kelmasa ham 1 million oylik berib o'tiribsizlar-ya menga. Akeni ishxonada laqami nima bilasanmi? Nima? Yumron qoziq. Saniki nima bilasanmi? Xuddi o'zingga mos laqami. Toshbaqa. Meniki ilon. Gavdeni ko'rib seni akenga o'xshamagan. Kallali bola bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Qayoqda? Sen amakingdan qolishmas ekansan. O'tgan kuni restoranda ovqatlanganimizda nech pul to'lading? 500 ming. 500 ming? Bilasanmi, o'zi nech pul bo'lgandi? 80 ming bo'lgandi. Ofitsiant bilan kelishib olgandim. Buningini ham uzmading-a? Sen-ku mayli, o'zingga yarasha
yomon pishu bo'lasan, balode. Lekin akin uzrli. G'irt shirpildo bola. O'sha restoranga borganimizda akeni 800 mingga tushirganman. Bilasanmi, akenga o'xshaganlarning qizli nima deyishini? Nima? Sigir deydi. Hujjatmi? Qaysi tilda yozgansizlar o'zi buni? Tushunib bo'lmayapti-yu birorta gapiga. Xo'p, nima bo'ladi endi bu? Hisob nima bo'lish kerak? Voy! Voylama, yumronq qoziq! Voy! Hujjatni teskari ushlab olib, qaysi tilda yozilgan deysan? Eksportni transport deysan? Bankrotni bankomat deysan? Sifat belgisini ko'krak nishonimish. Maktabda o'qiganmisan? Ha? 25-chi maktabda o'qiganman, pocha. Voy! Tire! O't Mamutga. Salonningga men o'tirishim kerak edi o'zi. Mana endi o'zini egasini topdi bu joy. Sen o'zi bum bum barabansan. Sodda qilib aytganda tupoysan. Tupoysan. Voy. Tupoyligimni O zaman bilemem Fatça. Şunu yüzüm ki hiç şartmadım. O denge ağır pata diyem de neyse de. Yaman dedilek ki kuglum gel. Bana sizem çay çektirgeninizi hiç kim dinlemeyem mi? Cım yürüm bak. Assalomu alaykum. Mana sizga dokument. Срочно yozing. Tushunmadim, men sizni to'xtatganim yo'q-ku. G'alasizlar-da, masalan, odam men ismingsiz, antan qizil ko'tib kelaman birinchidan. Ikkinchidan dokument ko'rsangiz bilasiz, mashina g'orbir degan og'aylimniki. Uchinchidan g'irt masman. Voy, voy! Bol tezroq bir shtrafnoyga olib boringlar-da, men o'zim bir 15 sutkaga 15 sutkaga? İlacı bulsa 20 dakika vereyim şunu, dam alıp gelemem. Dam o kendi vakti yok diye bize de. İşli o adam. Yemendir, selamun aleyküm. Selamun aleyküm, yakışır mısınız? Kızım mısınız? Kız var mı, okey? Kız var? Telefonda bir malalı gepleşip ki onu mu? Kormuyoruz. Yok. Pram, yazı verin, okey. Kemendir, radar ile işle vattım azı. İşliydi, okey. Ne işle miydi? İşliydi radar. 120 bir yakı vattım. 140 bir yakı. Tohtatken ileyim yok. Mana hujjatlar, iltimos shuni yozib bering. Ha, qasob bolam, qalaysan? Assalomu alaykum Murod aka. Yo'l bo'lsin. Yaxshimisan? Qani shashlikdan? To'rtta shashlik oldim, mana. Menga, qani shashlik shashligini yaxshi ko'radi-da. Qo'y go'shtni 2 kilo berchi. Qo'y go'sht emas bu.
Eşki koşuyu mu oradaki? Bunu sıkı tarafından vuramam ben. Ne? Ha? Nomart, ben seni her doyum gibi mücazim olsam, çünkü paydamını akmak kırı yata değil mi? Ya Murat Ege, her doyum hem kesel koy uçurur mıydı de? Hani senin ne oladı mı koşu? Şaşlıkçı mı? Ha, ben ne oladı? Hani! Bak hani! Ben seni korsat koymayın, geç koşu. Murat Ege, ya Murat Ege. Katarı başında koy koşu sat hadi. Terazı yiyem halal. He? Nazokat xon. Ja, bugun chiroyli bo'lib ketsizmi? Lekin sizga nisbatan bu fikrni ayta olmayman. Uzrli. Unda siz ham menga o'xshab yolg'on gapiring. Tinchlik ko'chasi 26-uymi? Murat aka siz bo'lasizmi? Payshanba kuni yuzga o'g'irlik tushmoqchi edim. Shuning uchun yuzni ko'rib chiqsa maylim. Katta rahmat. Yur. Yur. Narro turing. Bu ish emas aka. Bemalol buzib kiramiz. Ha Murat aka. Anu tilla taqim cho'llaringiz qatta turadi. Ha? Keyanu sefingizni keltinib topa olmayapman. Nimaga hamma joyga panjara qo'yib tashlaysizlar? U bu kim kelib qolsa qayerdan qochamiz, hayronman. Mana uni qarang turishini. Ana u kamera ishlaydimi? Ha, ishlaydi. Mayli, foydasi yo'q. Baribir o'sha kuni biz maskada bo'lamiz. Voy Murod aka! Ana kuchuk nima? Qotdatdi, qotdi kuchugingiz bor ekan-ku. Murod aka, payshanba kuni mana shu kuchugingiz bor-ku. Qo'shingizga olib chiqib qo'ying, bekorga o'ldirib yuboramiz. Olasiz, tanishlar bor, karslar. Sotib beramiz. Murod aka, uzr, rasmiyatchilik mashinaga shunday qo'l qo'yib yuboring, uzr aka. Ha, qo'yib yuboring. Iltimos. Tur. Rahmat aka. Qo'ydinglar, ketdingmi? Xayr. Qo'yganim uchun uzr jonim. Tushunaman. Ishli odamsiz qohir. Tushunganing uchun ham rahmat. Qimamanga. Tushunmayman bor-ku. Nima qilasan meni? Bir tinga qimmat bola bo'lsam. Nima endi? Sochini ko'tarib yirtuvshim kiyib kelsa gaplashib ketaverasam? Na ishim, na pulim bo'lsa. Voy. Men senga ko'chada kutib turgin dedim. Nima bu restoranga kirib olib bo'? Qo'llar zakaz qilib tashabsan o'zingcha. Kim to'laydi pulini? Ovqat-poqat yeb qo'ymadingmi ish qilib? Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Nimani tushunmaysan? Bitta sanmas sani mani qizim voy. Naryoda yana 3ta qizim bor. Hammanga pul yetkazib bo'lmayapti. Nima? Kim? Dadam. Qani berchi? Bering. Alo. Kim bu ulab tashlamayin u? Men qizingiz yigiti bo'laman. Oka, mundo qizingizga qattiqroq qarasiz bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Boshini aylantirib yuribman u. Baribir ham uylanmasam men bunga. Voy. Qo'yib qo'ydilar. Sam. O'zukam, sanlar kim bilan gaplashayotganlaringni bilasanlarmi o'zi? Menga desa-chi, 10 ta bo'lib kelasanmi? 100 ta bo'lib kelasanmi? Borbani mahallangga olib kelib qo'yasanmi? Menga farqi yo'qkam. Bitta-bittalar boru, ter tashiyman, tushundingmi? Men bilan hazillashmalaring, chunki sanlarga emas. Birinchidan, men erkakman,
İkinciden, mende çorlayıp o izin var. Şimdi mi? Çoydan işte. Şimdi mi ukem? Yen daki halle, gel bundaydı. Ayar, kaysa bir ingizler? Kol ingizini yok ki, barmağ ingizini. Şun çeki uçu bunday teyseyem. Ayt koyay. Ya, za, man. Şahideki neyi? Şahideki neyi? Salam aleyküm. Yaşı iştirme yaptı o vaziza. Yaşımısız. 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 Çokideki neyim? Ben gittiğinizde hocayınızlarını, oğulunuzu, gelinizi, rasımları geri. Op çıkıp yerin, bitti bitti. Vay, ne makalasız? Şu desem, ahirki baytla rasa omadiyle gelip, hocayınız mali boğaptıla, oğuliz Mercedes haydi vatken ekenle. Çünkü ay can bilen barıp silerini sık soğuk kemahçımız. Belki uzun yam rasımımı berer mi? Vay, odam mı kapaklı yapsız? Ayağlarız ağırıp, tiz yatadigen bop kaldiz mi? Size alla kaçan sık soğuk boyamız yer tartadigen kılıp. Assalamu aleyküm Murat aka. Aleyküm assalam. Beni tanımadınız ha? Yok ya. Abu yakında Q100'ki sağa kıyan Mercedes'i taze yemeyen de satkenin. Haa, esledim, esledim. Çünkü yakışı o yüzü korup kaldım, et koyu da atıyordum. Dumalep gitkeniydi şu maşini. Dumalekel? İki mertte. Mayla, oteyin çay kalan mısın? Bu vattı ozu düşünmadım. Yaraştı. Rastan. Yaraştı mı? Rastan. İzi yama açtı. Vay mamba birilerinize şuna kağızın kılıp kursak yaptı. Rastan mı? Ben sizge etsem cüddü yam yaşarıp gittiniz opa. Paçam kursala yani boş katta sevip kaladılar. Hoş eşim. Ne kadın ne? Vay ne mege? Rastanlar diye kapı. Mana karı uzizge tikilgen de. Ne karı? Rastanım Türkiye'nin kim? Asıl mı? Vay ne mege geniz opa. Hapa kıl yapsın yani. A tozza bu, tozu Türkiye'nin ki. Ayım sizde halde yaptılar. Nima? Satken bitti kimler yem Türkiye'nin ki maz, hamması kokandık ki. Oy, kayeri ki? Kokandık ki. Kokan? Hı? Oy, anu haligi... Hüceyini dağgen, bir milali kaçmışım. Türkiye'nin ki basmadı. O kokandık ki yanmaz. Ayım onları tükelle. Hurmatli teletomoshabinlar, çay üstüde dasturu devam etadi. Eslatib o'taman, dasturimiz mehmoni Vulqon guruhi. Assalomu alaykum. Choydan iching. Rahmat. So'nggi paytlarda sizni ijodingizni juda ham sinchkovlik bilan kuzatib boryapman. Ayniqsa o'sha konsert dasturida ijro etilgan so'nggi qo'shiq nomi nima edi? Vulkanizatsiya. Ha, vulkanizatsiya. Aynan konsert dasturida mana shu qo'shiqni ijro etganingizda zalda bir portlash sodir bo'ldi. Hamma qiychuv to'palon. Hamma hayratda. Sizga beradigan savolim, o'zingiz ham hech hayratlanasizmi? Albatta. Nimadan hayratlanasiz? Masalan,
Tushunmayman de. Nimaga tushunmaysiz? Nimadan hayratlanib, meni nimam yoqtirishadi? Ovoz nur. Ashula nur. Vid nur. Voy. Voy, jamg'ari. Yo, to'xtang. Men sizni juda ham bir talantli deb bilaman. Chiroyli ovozingiz bor. Keling, ovozim yo'q deb qanaqadir o'zingizda bor talantni, imkoniyatni inkor qilyapsiz? Muxlislar uchun bir ozgina jonli eshitib ko'raylik. Balki bordir ovoz. Kamtarlik qilayotgandirsiz. Mayli. Marhamat. Jonli Vulqon guruhidan hurmatli tomoshabinlar, eshitamiz. Men sira Hurmatli tomoshabinlar, o'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, mana shu yerda ko'rsatuvimiz tugadi. Fikr va mulohazalaringizni kutamiz. Alo. Assalomu alaykum. Murat aka. Va alaykum assalom. Kim bu? Men Muxtorman. Qaysi Muxtor? Anu bir yil oldin bir haftada beraman deb 20 million olgan bola bor-ku? Ha. O'sha bolaman, aka. Muxtor? O. Qanaqa erkaksan o'zi? Subuting bormi seni o'zi? Nega telefon qilsam ko'tarmaysan? Ha, endi qarz olgandan keyin ko'tarmaydi, aka. Sizga bitta zo'r yengilik bor. Ertaga bola chaqamni olib Turkiyaga qochib ketvatuvdik. Uchib ketvatuvdik? Yo'q. Qochib ketvatuvdik. Pabek, pabek. Shunga et qo'yib o'tdim. O'sha 20 millionga uxladingiz aka? Voy, voy, bu bola. Mayli, yaxshiliklarda ko'rishinglar aka. Hali ko'pchilikka telefon. Voy, men qara. Doğrusunu yet. Qizingga choyi berib yuborganmiding? Ko'zimga qara. Ha. Berib yubordim. Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Shokir. Voy Shokir. Shokir! Ha, Murod? Tinchlikmi, Xudo? Tinchlikmas. Tinchlikmas, Shokir. Tinchlikmas. Qani? Xabaring bor. Bobomdan qolgan choy to'g'risida. Aytib berganmanmi? Ana bu gapirtiradigan choyingmi? Ha. Butun bolalaring. Xudo bo'l, choy ishlab chiqarmoqchimiz. Shu choyingizni bering. Aralashtirib sotamiz deyishdi. Qo'rqib ketdim. Ularga suvga oqizib yubordim. Menda unaqa choydan yo'q dedim. Lekin xotinim mendan bekitib o'sha choyni bolalaringga berib yuboribdi. Bolalaring bo'lsa, u choyni o'ziniki bilan aralashtirib, qadoqlab do'konlarga olib sotishibdi. Mana endi hozir hamma ko'chada shu choyni ichib, haqiqatni, faqat haqiqatni gapirishyapti, Shokir. Axir bu yaxshi-ku, do'stim. Yaxshi emas. Shokir, bu yaxshi emas. O'zing o'yla, kasal ko'rgani borganimizda o'lim to'shagida yotgan odamni ko'rib nima deymiz? Ertaga o'lasiz deymizmi? Yoki tuzalib ketasiz deymizmi? Ha? Oilalar buzilib ketayotgan paytda yolg'on ishlatamizmi? Yo'qmi? Urush qilgan odamlarni yarashtirish uchun ba'zida yolg'on ishlatamizmi? Ko'ngil ko'tarish uchun yolg'on ishlatamizmi? Shunday-ku deysan, ha? Lekin odamlarni orasida aldam-quldam birovni haqidan qo'rqmaslik, xatoni o'zi qilib qo'yib, boshqa birovga to'nka varishlik ko'payib ketyapti. Odamlardan mehr-oqibat, samimiylik andak ko'tarilgan nazarimda.
Shokir, nima endi biz? Samimiy bo'lishimiz uchun, aldam-qaldam gapirmasligimiz uchun, bir-birimizni aldamasligimiz uchun albatta mana shu sehrli choyda ichishimiz kerak. Biz insonmiz-ku, do'stim. Axir biz odammiz-ku. O'g'illaringga ayt, Shokir, buni to'xtatsin. Iltimos sendan to'xtatsin. Filmiga o'xshab qoldi. Chet ellikidan o'g'irlagandan ko'ra o'zimizni filmdan olgan yaxshi. O'zimizniki nima yetsin, a? Dilginayni kuydirma.